Qavslarni ochish. Qavslarni ochish qavslarning qanday joylashganligiga bog'liq albatta. Demak, mana bitta misol o'zaylik. Umuman olganda A ko'paytirilgan, B qo'shilgan, C deydik. Mana shu yerda qavs ochish kerak. Umuman olganda qavslarni ochish bu umumiy ko'paytiruvchini qavsdan tashqariga chiqarish amaliga nisbatan teskari bo'lgan amal hisoblanadi desak xato bo'lmaydi. Demak, A ko'paytirilgan, qavsida B qo'shilgan, C. Majoziy ma'noda aytganda Anvar Bobur bilan Sobirning uyiga mehmonga kelganda ekan. Ya'ni A qavs ochish uchun A'ni avval B'ga ko'paytiramiz. A ko'paytirilgan B. Undan keyin qo'shilgan A'ni C'ga ko'paytiramiz. A ko'paytirilgan C. Majoziy ma'noda aytganda Anvar avval Bobur bilan salomlashadi. Qo'shish bo'lganligi uchun qo'shib turib, endi esa Anvar Sobir bilan salomlashadi. Albatta bu majoziy ma'noda tushuntirilyapti. Demak, mana shu biz hozir qavsni ochgan hisoblandik. Demak, qavs ochildi. Endi albatta bir nechta misol bilan ko'rishimiz mumkin. Masalan, yana bitta narsa aytib o'tish kerak. Shu o'rinda A ni B ga ko'paytirganda A kara B degani AB degani. Yoki ana yerda ko'paytirish qo'yilmasa ham bo'ladi degan gapni aytdik. Yoki shu bilan birga B kara A ham shu. Lekin matematikada ham o'ziga yarasha go'zallik mavjud. Ya'ni B kara A yoki A kara B bir narsa. Ya'ni A kara B teng B kara A'ga. Lekin go'zallik nuqtai nazaridan AB ni BA yozish noto'g'ri hisoblanadi. Ya'ni BA bu noto'g'ri emas. BA ABga teng, lekin bu go'zal yozuv hisoblanmaydi. Ya'ni chiroyli hisoblanmaydi. Shuning uchun ham AB ni AB deb yozish kerak. A kara B, ya'ni alfabet asosida. Mana lot alfabetida 26 harf bor. Demak A B C D E F G va hokazo. Demak mana shu lotin alfabetida qanaqa ketma-ketlikda harflar kelgan bo'lsa, xuddi shunaqa ketma-ketlikda yozish demak matematikada qabul qilingan va bu demak matematika fanining go'zalroq ko'rinishiga, go'zal ko'rinishiga sabab bo'ladi. Ya'ni A B B A emas. Bu albatta xato. Lekin qiymat jihatdan bular teng. Xo'p, yoki son bilan birga kelganda avval albatta sonlar yoziladi, undan keyin esa harflar yoziladi. Shu yerda bitta misol ko'raylik. Masalan, 7 ko'paytirilgan x minus 3 bo'lsin deylik. Mana qavs ochish uchun avval 7 ni x ga ko'paytiramiz. 7 kara x. 7 kara x yoki 7x bir narsa. Ana nuqta qo'yilsa ham, qo'yilmasa ham bo'laveradi. Biz dars boshida aytdik, matematikada ko'plab shunaqa belgilar borki, ular yozilmaydi, lekin bor deb tushuniladi. Aynan mana shu narsalarni agar yaxshilab o'rganib olsangiz, demak matematika fan siz uchun anchagina oson fanga aylanib qoladi. Demak 7 ni x ga ko'paytirib bo'ldik. Endi esa minus bo'lganligi uchun bu yerda minus qo'yib, 7 ni 3 ga ko'paytiramiz. Albatta 7 kara 3 deb yozib qo'ysa ham bo'ladi, lekin 7 kara 3 ni 21 ekanligini hammamiz bilamiz, shuning uchun 21 yozib qo'ysak ham bo'ladi. A bu yerda esa 7x nima uchun? Chunki bu x, buni bilmaymiz nechaligini. Shuning uchun 7 kara x deb yozib qo'yiladi. A bu yerda esa 7 kara 3 aniq son. 7 kara 3 esa hisoblash iloji bor. Shuning uchun iloji boricha hisoblab qo'yish kerak. Xo'p, yoki xuddi mana shu narsani o'zi, mana x minus 3 ko'paytirilgan 7 bo'lib, mana bu tomondan ham bo'lishi mumkin. Ya'ni ko'paytirib ko'paytuvchilarning o'rni almasa ham baribir ko'paytma o'zgarmaydi. Bo'lganlik sababli, mana shu qoida mavjud bo'lganlik sababli, demak ko'payotgan son, demak qavsi keyingi tomonda ham bo'lishi mumkin. Bu holatda ham qavs uch tarzda ochiladi. Ya'ni avval 7 ni x ga ko'paytiramiz. 7 kara x, 7x avval son, keyin harf yoziladi. Bo'yatdik bu gapni. Hamda 7 bilan undan keyin minus bo'lgan 3 minus qo'yib, 7 bilan 3 ko'paytirib, 7 kara 3 21 ni bilamiz. 21. Demak, ko'paytuvchilarni o'rni almasa ham ko'paytma o'zgarmaydi degan o'ziga yarasha qoida mana shu yerda ishlatilyapti. Bu albatta birinchi navbatda o'rganishimiz kerak bo'lgan bilimlar edi. Va shu yerda aytib o'tishimiz kerak. Demak, qavslarimiz sal murakkabroq ko'rinishda ham kelishi mumkin albatta. Masalan, aytaylik, A qo'shilgan B ko'paytirilgan C qo'shilgan D bo'lsin. Mana bu yerda ham mana ikkita qavs. Endi qavsni qavsga ko'paytirib o'tish kerak. Qavsni qavsga ko'paytirib o'tish uchun, demak, majoziy ma'noda tushuntiradigan bo'lsak, demak, Anvar bilan Bobur, Sobir bilan Dilshod uyiga mehmonga kelyapti desak ham majoziy ma'noda albatta xato bo'lmaydi. Kulgulida tuyulishi mumkin, lekin aslida yaxshilab eslab olish maqsadida mana shunaqangi o'ziga yarasha metodikalardan foydalanishga to'g'ri keladi. Demak,
Qarang. Anvar bilan Bobur albatta salomlashmaydi, chunki ular bitta xonada o'tiribdi. Sobir bilan Dilshod ham salomlashmaydi, chunki ular bitta xonada. Qaror so'z uchun demak, avval Anvar Sobir bilan ko'rishadi. Ya'ni A qara C. A C ga ko'payadi, ya'ni A C, A qara C degani bu. Undan keyin A D ga ko'payadi. Plus A D ga. A ko'paytirilgan D. A D. A ni C ga ham, A ni D ga ham ko'paytirib bo'ldik. Endi esa B'ni C'ye köpeytiramız bana. İşora demek verir plus. B'ni C'ye köpeytirsek BC var plus. B'ni D'ye köpeytirsek B, D. Yani boşka şakıl etken de A'ni ham C'ye ham D'ye köpeytirip yazdık. Ondan ki neyse B'ni ham C'ye ham D'ye köpeytirip yazdık. Bana şu yerde demek böyle biz kaslarını açken sorulanız. Yani biz kaslarını açıp böyledik. Ve bana şu narsa kazılarını hoş sorunlar. Gelin böyle, temiz soran görelim. Mesela ne edelim? X minus 3 köpeytirilgen X minus 2 bölsün. Yine. Bana. X köpeytirilgen X. Evvel kazını, o düşün X'ni X'ye köpeytirilgen. X kere X diye yazıp koysayan bölgede. Lekin ki inçelik bunu yine tıklamamız. X kere X degeni X kvadrat bölgede. Yani hatta da sonu yüzünü yüzge köpeytirilir, sonun kvadratı. Boşka çapı verdiğinde, demek x kare x diye yazıp koysayan böyledi. Lekin x kare x, x kvadrat degen. X kvadrat degen, x kare x degen. Şunu da kılıp, ki yenge, nobatta x'ni minus 2'ye köpeytiramız. Minus, iş oran minus bölgeliği uçun. Et var kılın. Gapya. Minus, x'ni minus 2'ye köpeytiramız. Anayarda köpeytiriş bu. Yazılmaya degen, közge körülmeye degen, aşağıda köpeytiriş. X'ni x'ye köpeytirip x kvadrat, yana etmemiz. X'ni minus 2'ye köpeytirsek, minus 2x bölgede avval son, ondan keyin af yazılar degen gapı aytgan. Ondan keyin ise, x'ni ham x'ye ham minus 2'ye köpeytirip bo'lgandan keyin ise, minus 3'ni x'ye köpeytiramiz. Bu 3 emas, bu minus 3. Demek minus 3'ni köpeytirsek x'ye, minus 3x payda bo'ladi. Va demek, minus 3'ni köpeytirsek minus 2'ye, minus 3'ni köpeytirsek minus 2'ye, 2'de manfi son köpeytmez, plus bölgede degen kapat geldik. Plus 2 kere hoş neçe? 6 bölgede. Ve bana şehirde biz kaosunu açıp çıkan hesablanamız. Bana neticede kaos açıp çıkıldı. Şimdi elbette bu numa üçün kerak degen savol tuğladı. Biz kaoslarını demek açışını bilsek, yani kaoslarını tüğrü açışını bilsek, köprap demek iyi misallarını malum bir cöylede cüleyen olsun demek işleş imkaniyatı payda bölgede. Ve bunlar sana hazır köplamımızın önünçü misallini yetişimden devam ettiremiz. Şunu da yakılıp demek kere cöylerini yazıp olasız. Hem de biz siz bilen önünçü misallini bir gelikte bana şu bölümlerimizde dayangan halde geçeceğiz. Önünçü misal. Yani. 27.000 48 köpeytirilgen 27.044 ayrılgen 27.047 kere 27.043. Bana demek misal şartını yazıp olduk. Ve şartıya göre hesablan. Yani demek bu misalda hesablan kıymatlı olmamız gerek. Bu yerde ne işte ad var? Bu yerde iki de ad var. 27.048 kere 27.044 birinci ad. Minusdan keyin. 27.047 kere 27.043 ikinci ad. İki de ad var eken. Demek iki de ad var. 27.048, 27.044. 27.047, 27.043. Yani bir yerde ünlü köpeytirici yok ki, biz onu kalsan taşlarına çıkarsak. Demek bunun ilacı yok. 27.048, 27.044 köpeytirici olsak, cüdeyem katta. 5 konar son, 5 konar son köpeysek, cüdeyem katta son payda bölgede. Ve 27.047 kere 27.043 an, kutuşunda demek köpeytirgen de cüdeyem katta son payda bölgede sabah bölgede. Ve bu, bizlere cüdeyem katta sonlar üstünde demek ki ayrış amalını amalga hoşlaşıkı törgüledi. Lekin bundan sonra geçiş mümkün, karak. Albatta bu misalini geçişini cüdeyem köpeler usulleri mavcud. Lekin biz sizge hazır tavsiye kıladırken usulümüz köydekiden ibaret. Yani bana bu yerdeki minustan keyingi, bana bir ikinci hadni yani kan da yapıyorsun, özgârsız yazalım zaten. Birinci hadni ise bunge
yaqinlashtirib, o'xshatib yozishga harakat qilamiz. Ya'ni bu yerda 27048, bu yerda 27047. 27048 ni yozish mumkin. 27047 qo'shilgan 1 deb. 27047 ga 1 ni qo'ysak, albatta 27048 paydo bo'ladi. Shu yerda aytib o'tishim kerakki, matematikada har doim har qanday sonni ikkita sonni yig'indisi, ayirmasi, ko'paytmasi yoki bo'linmasi ko'rishda yozishga haqimiz bor. Faqatgina albatta bu holda qavsga olishimiz shart. Qavsga olmasak xato bo'ladi. Har qanday sonni ikkita sonni yig'indisi, ayirmasi, ko'paytmasi, bo'linmasi, ya'ni har qanday sonni ko'rinishini o'zgartirishga haqimiz bor. Ko'rinishini, qiymatini emas. Lekin albatta bu holatda qavsga olish shart. Demak, nima uchun 27048 ni 27047 qo'shilgan 1 deb yozdik? Chunki 27048 sonni minusdan keyingi mana bu 27047 ga yaqinlashtirish, o'xshatish maqsadida aynan shu ishni bajardik. Keyingi sonimiz 27044. Bu yerda esa 27043 son bor. Demak, endi mana bu sonni yozamiz 27043 deb. 27043 qo'shilgan 1 aniqroq. 1 deb. 27043 ga 1 ni qo'ysak, 27000 yechib 44 paydo bo'ladi. Nima uchun aynan ikkalasini ham qavsga oldik? Hozir aytganimizdek, har qanday sonni ko'rinishini o'zgartirganda albatta uni qavsga olish shart degan gapni aytdik. Va minusdan keyingi ikkinchi adni nima bo'lsa o'zicha o'chirib yozib qo'yamiz. 27047 kara 27043. Mana bu. Endi demak biz qavslarni ochishni bilamiz. Boya o'rgandik va o'sha qoidalar asosida qavs ochamiz. Qavs ochish uchun nima qilish kerak edi? Qavs ochish uchun 27047 ni avval 27043 ga ko'paytirish kerak. Bundan keyin 27047 ni 1 ga ko'paytirish kerak. Albatta 27047 ni 27043 ga ko'paytirganda katta son hosil bo'ladi va uni hisoblash shart emas. Bor yo'g'i mana shu ko'paytirishni yozib qo'yish kerak. Ya'ni qavs ochish boshladik. 27047 ko'paytirilgan 27043. Mana 27047 ni 27043 ga ko'paytirib yozdik. Va albatta uni qiymatini hisoblash shart emas. Shundan uyingizda turadi. Endi 27047 ni ko'paytiramiz 1 ga. Ishora plus, bu ham plus. 27047 kara 1 albatta 27047 ni o'zi bo'ladi. To'g'rimi? Demak, 27047 ni 27043 ga ham ko'paytirdik va 27047 ni 1 ga ham ko'paytirib yozdik. Endi esa 1 ni ko'paytiramiz 27043 ga, ya'ni qavs ochishni davom ettiramiz. 1 kara 27043 27043 qo'shilgan 1 ni esa yana 1 ga ko'paytirib, oxirgi marta 1 kara 1 birligini bilamiz. Va mana bu yerga kelganda biz to'liq qavsni ochgan hisoblanamiz. Ya'ni 27047 ni 27047 qurish ga, 27047 ni 1 ga ko'paytirib yozdik mana. Undan keyin esa 1 ni 27047 qurish ga va 1 ni 1 ga ko'paytirib yozdik. Yozilmagan nima qoldi? Yozilmagan mana bu ikkinchi hat minus. Demak, buni ham ko'chirib yozamiz. 27047 kara 27043. Biz ushbu amallarimiz yordamida nimaga erishdik? Biz bor yo'g'i qilgan ishimiz mana bu misolda shakl almashtirishlarni amalga oshirdik. Ya'ni shakl almashtiryapmiz. Demak, e'tibor qiling, nechta hat paydo bo'ldi? Bitta hat, ikkita hat, uchta hat, bir bu to'rtinchi hat va mana beshinchi hat. Sal e'tibor qilsangiz, birinchi hat bilan beshinchi hat aynan bir xil sonlar, faqat ishorasidan farq qiladi. Ya'ni 27047 kara 27043 qanaqa son chiqishidan qat'i nazar, mana bu yerda aynan shu son 27000 kara 27047 kara 27043 minus ishora bilan joylashgan. Ya'ni 27047 kara 27043dan ayirsak, xuddi o'zini 27047 kara 27043ni albatta 0 bo'ladi. Mana bu 2-chi, 3-chi va 4-chi hatlar bizga qoladi. Ya'ni bu 27047 ga qo'shilgan 27043 qo'shilgan 1 qoladi. Va bu sonlar qo'yish qiyin emas. Mana demak 3 ga 7 ni qo'ysak 0. Demak 4 ga 4 ni qo'ysak 1 esda. 3 ga 7 0 1 esda. 4 ga 4 ni qo'ysa 8 1 esda bilan 9. 0 ga 0 ni qo'ysa 0. Va 7 ga 7 ni qo'ysa 14 4 1 esda. 2 ga 2 4 1 esda bilan 5. Va qo'shilgan 1 ni ham yozib qo'yish kerak. Demak 54090. 54090 ga albatta bir qo'ysak 54091 soni paydo bo'ladi.
Albatta mana bu bizga kalkulyatorsiz osongina ma'lum bir amallarni bajarish yordamida misolimizda osongina yechish imkoniyatini beradi. Demak, keling endi xuddi shunday 11-chi misolimizni bajaramiz. 11-chi misol demak. 45815 ko'paytirilgan 45818 ayrilgan 45814 ko'paytirilgan 45816. Mana 11-chi misolimizda aynan mana shu misol keltirilgan va bizning vazifamiz bu demak sonlarni hisoblash. E'tibor qilgan bo'lsangiz, yana ikkita ad bor berdi. 45815 kara 45818 birinchi ad, 45814 kara 45816 esa ikkinchi ad hisoblanadi. Demak, bu aytganimizda bu yerda minusdan keyingi ikkinchi adga tegilmaymizda, birinchi adni bunga o'xshatishga harakat qilamiz. Ya'ni 45815, 45814. Ya'ni 45815 yozamiz. 45814 qo'shilgan 1 deb. Va albatta bu yerda 45815 ning ko'rinishini o'zgartirganligimiz sababli qavsga olamiz. 45818 ni ham mana shu 45816 ga o'xshatib turib, demak 45816 qo'shilgan 2 deb yozamiz. 45816 ga albatta 2 ni qo'shsak 45818 bo'ladi. Bu yer 1 edi. Endi bu yerda aynan 45816 qo'shilgan 2 deb yozishimizga sabab mana bu son 45816, ya'ni o'xshatishga harakat qilyapmiz. Demak, misolimizni birinchi ad bilan ikkinchi ad va minusdan keyingi 45814 kara 45816 ni o'zini bor yo'g'i ko'chirib qo'yamiz. Natijada mana bu yerda qavslarga ega bo'ldik va bu qavslarni ochamiz. 45814 ni avval ko'paytirish kerak 45816 ga. 45814 ni ko'paytiramiz 45816 ga. Mana ko'paytirib bo'ldik. Endi esa 45814 ni ko'paytiramiz nechiga? Mana bu yerda ko'paytirish bor 2 ga. Qo'shilgan 45814 ni ko'paytiramiz mana bu 2 soniga. Mana 45814 45816 ga ham 45814 ni 2 ga ham ko'paytirib bo'ldik. Endi esa 1 ni ko'paytiramiz. 1 ni ko'paytiramiz 45816 ga. 45816. Endi esa 1 ni ko'paytiramiz 2 ga. Qo'shilgan 1 kere 2 esa 2 ligini bilamiz. Biz qavsni ochib bo'ldik va yozilmagan mana bu ikkinchi ad edi. Mana shu minusdan keyingi yozuvni ham yozib qo'yishimiz kerak. Bu minus 45814 kara 45816 ekan. Mana demak biz qavslarni to'liq ochib bo'ldik. Natijada nechta ad paydo bo'ldi mana qarang. Birinchi ad, ikkinchi ad, uchinchi ad, to'rtinchi ad va beshinchi ad. Ya'ni boyaga o'xshagan bu yerda 5-chi ad bilan 1-chi ad aynan bir xil sonlar, faqat ishorasidan farq qilyapti. Ya'ni 45814 kara 45816 mana bu yerda esa minus 45814 kara 45816. Ya'ni aynan ikkita bir xil son, faqat ishorasidan farq qiladi. Ya'ni xuddi shu sondan xuddi o'zini qaytib ayirsak, nima bo'lar ekan? 0 bo'lib qisqarib ketadi. Va bizaga qolgan hadlar mana 2-chi, 3-chi va 4-chi adlarimiz qoladi. Bular 45814 kara 2 qo'shilgan 45816 qo'shilgan 2 va buni hisoblash endi unchalik qiyin emas. Mana 2 kara 4 8 2 kara 1 2 tagma-tag deb tasavvur qilsak 2 kara 8 16 6 1 esda 2 kara 5 10 1 esdagi bilan 11 yana 1 esda 2 kara 4 8 1 esdagi bilan 9. Keling, bratolar nabi kelasini qo'shib qo'yaylikda. Demak, bu 45816 ga 2 ni qo'shsa 45818 ga ega bo'lamiz, to'g'rimi? Va bu ikkala sonni tagma-tag deb tasavvur qilib qo'ysak, 8 ga 8 qo'shsa 16 ni 6 bir esda, 1 ga 2. Demak, 3 bir esdagi bilan 4. 8 ga mana bu 6 14 4 yana bir esda. 5 ga 1, demak 6 bir esdagi bilan 7. 4 ga 9 esa 13. 137446. Demak, bu misolimizni javobi ekan. Hamda demak, 137446 soni
bu misolni A kaltida joylashgan.